Niyatning kuchi. Valeriy Sinelnikov. Orzu va istaklarni qanday qilib amalga oshirish mumkin? Ong osti sirlari. 11-qism. Siz ruhiy sohada yetarli darajada ishladingiz. Endi niyatlaringizni moddiy olamda ro'yobga chiqarish payti yetdi. Masalan, siz uyda o'tirib olib, qachon do'stlaringiz paydo bo'lishini kutib o'tirsangiz, ularning paydo bo'lishi dargumon. Buning o'rniga yaxshisi qanday qilib ochiqroq bo'lish, biror kishi bilan do'stlashish mumkinligi haqida o'ylang va birinchi qadamlarni qo'ying. Agarda siz boy bo'lish haqida niyat tuzgan bo'lsangiz, uni amalga oshirish uchun faqat o'z ustingizda ishlash bilan kifoyalanmasligingiz aniq. Sizning harakatingiz ham ichki tajovuzkor tuyg'ulardan xalos bo'lish, salbiy fikr va ishonchlar ustida ishlash ham tashqi konkret jismoniy kuch sarflash, kerakli odamlar bilan uchrashish va hokazolar bo'lishi kerak. Yana bir muhim narsa, niyatingizning amalga oshishi u yoki bu tarzda boshqa kishilarning xatti-harakati bilan bog'liq. Siz turlicha munosabatlarga to'qnash kelasiz. Ayrim odamlar sizga oshkora yordam berishga harakat qiladi. Boshqalari to'siqlar hosil qilishga yordam beradi. To'g'ri munosabatda bo'lish muhim. Agar yo'lingizda to'siqqa uchrasangiz, kimnidir ayblashga shoshilmang. Aks holda siz yana o'zingizni qurbon vaziyatiga tushirasiz. To'siqlar sizga o'zingizda nimani o'zgartirishingiz lozimligini aniq ko'rsatadi. Ma'lum bir odam siz xohlaganingizdek javob qaytarmasa, javobgarlikni zimmangizga olib harakat qiling. Kerakli munosabatni hosil qilish uchun o'zingizdagi nimani o'zgartirish lozimligi va nima qilish kerakligini o'ylab ko'ring. Bu moslashuvchanlik bilan bog'liq. Men istagan narsamni qo'lga kiritishim uchun nima qilishim kerak? Mening birinchi va keyingi qadamim qanday bo'lishi kerak? Siz juda moslashuvchan bo'lishingiz va xulq-atvoringizni xohlagan narsangizni qo'lga kiritmaguncha o'zgartirishingiz lozim. Oltin qoida yodingizdami? Siz qilayotgan narsa ish bermasa boshqa bir ish qiling. Natijani ko'zlang, omadsizlik haqida unuting. Borlikda omadsizlik degan narsa shunchaki mavjud emas, u faqat bizning miyamizda bor. Omadsizlik bor yo'g'i sizning natijani salbiy baholashingizdir. Faqat natija bor. Natijalarni yaxshi va yomonga bo'lishga harakat qilmang. Har qanday natija bu shunchaki natija. Undan teskari aloqa sifatida foydalaning. Bu o'z imkoniyatingiz, dunyo qarashingizni o'zgartirish payti kelganligi haqidagi signal. Bu siz ilgari payqamagan, ahamiyat bermagan narsalarga e'tibor qaratish uchun ajoyib imkoniyat. Kuchingizni sarflash yo'nalishiga tuzatish kiritib, harakat qilishni davom ettiring. Faqat xotirjam, hovliqmasdan harakat qiling. Umuman hech zo'r bermaslikka harakat qiling. Agar niyatingizni to'g'ri ifodalagan bo'lsangiz va yetarli ichki kuchga ega bo'lsangiz, kuchanish sizga umuman kerak bo'lmaydi. Hammasi o'z-o'zidan amalga oshadi. To'siqlarga emas, qo'lingizdagi imkoniyatlar bilan yana nima qilishingizga diqqatni qarating. Mashhur amerikalik psixiatr Milton Erickson'ning "Mening ovozim sizlar bilan qoladi" kitobidan parcha keltiraman. Men talabadan "Bu xonadon boshqasiga qanday o'tish mumkin?" deb so'radim. U shunday deb javob berdi. "Avval turish kerak, keyin qadam qo'yish kerak." Men uni to'xtatib, "Bir xonadan ikkinchisiga o'tishning barcha usullarini ayting" dedim. U shunday dedi. "Yugurib o'tish mumkin, yurib o'tish mumkin. Bir yoki ikkala oyoqda sakrab o'tish mumkin. Havoda umbaloq oshib o'tish mumkin. Binodan chiqib, uning atrofidan aylanib, xonaga boshqa eshikdan kirish mumkin. Istasangiz derazadan tushishingiz mumkin." Men shunday dedim. "Siz keng miqyosda fikrlashga va'da bergan edingiz, juda jiddiy xatoga yo'l qo'ydingiz." Men bu misolni keltirganimda odatda shunday deyman. Agar men bu xonadan narigi xonaga o'tishim kerak bo'lsa, mana bu eshikdan chiqib, taksida aeroportga borar edim. Chicago'ga bilet sotib olib, u yerdan Nyu-York, London, Rim, Afina, Gonkong, San-Fransisko, Chicago, Dallasga keyin qaytib Phoenixga uchardim.
uyga limuzinda kelib, xonaga orqa eshikdan kirardim. Siz esa faqat oldinga yurishni o'yladingiz. Teskari tomonga yurish haqida o'ylamadingiz, to'g'rimi? Buning ustiga xonaga emaklab o'tish mumkinligini unutdingiz. Talaba: yoki yugurib borib, qorinda sirpanib o'tish mumkin. Biz fikrlashda o'zimizni qanchalik qattiq cheklaymiz. Hayotda samarali harakat qilishni istasangiz, tanlagan natijalaringizga erishishni o'rganing. Yodda tuting, siz niyatingizni e'lon qilgan lahzadan boshlab, bu dunyodagi hamma kishi va hamma narsa sizga yordam berishga harakat qiladi. Koinotning barcha kuchlari sizning tomoningizda, ichingizda esa maqsadga erishish uchun barcha zarur imkoniyatlar bor. Siz hayotingizda faol vaziyatda bo'lishingiz kerak. Sizning ruhiy va jismoniy doiradagi harakatingiz qandaydir mexanizmga ta'sir qilib, sirli va anglab bo'lmas niyat kuchini harakatga keltiradi. Sizning ong ostingiz bu kuch bilan bevosita bog'liq, u aslini olganda ana shu kuchdir. Shuning uchun ong ostingizga ishonishni o'rganing. Ong ostingiz bilan bevosita aloqaga kirishib, u bilan niyatingizni muvofiqlashtiring va uni amalga oshirish uchun bir nechta usul yaratishini so'rang.